Aka, tenglama yechyapsizmi? Bu tenglama emas. Tenglama-yu. Ha, bo'pti. Xushxabarli tenglama. Shunaqasi ham bo'lar ekan. Ha, bo'ladi, hozir tushuntiraman. Mana bu 400 plyus Hilol nashrida chop etilgan 400 dan ortiq kitoblar. Yonidagi 10 esa ularga 10 foizlik chegirma. Mana 10-chi. Ha, chegirmani muddati 10 martgacha. 4-chi. Ha, bugun 6 martmi? Ha? Ha, chegirmaga 4 kun qoldi. Kun? Ha? Vaqt o'z qolibdi-yu. Ha? Shunga o'ylanyapman-da. Siz chegirmadan foydalandingizmi? Voy, foydalanish kerak. Aka, men ketdim do'konga. Qamariddin, men ham boraman, to'xtang. Ketdik.